Mana bitta keladi, yana bitta. Ko'tarib olamiz. Mana ham tapishkada emas, sirpanib ketyapti. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Samandar ukamiz Jizzax shahar Qassoblik mahallasidan keldi. Bizani o'zimizni yaqin qarindoshimiz, jiyanimiz bo'ladi. Mana shunaqa Zeramax qo'y mashinkasidan originaldan qilib berdik. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Qanday bo'ldi? Narxlari оптом. Narxlari оптом narxida. Samandarni ham Instagram tarmog'ida yo'nalishi bor. Отметка qilib o'tib ketamiz. Samandar, olgan narsangiz buyursin. Mana shunaqa roligimiz bor. Rahmat aka. 5 ta bajarib bersangiz, o'zini puliga foyda ham qo'ymaymiz. Agar Harakat 10 ta ko'ramiz. bajarib bersangiz, tekin ham qilib beraman. Harakat qilib ko'ramiz. Harakat qilib ko'raman debdi, videoda ham qo'yamiz mana. Ha? Ha, ana, ana. Qanday? Ushlamadim. O'zingcha ushlaganimga turib olaysan. Obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Mana shunaqa roliklarni bajarib, Sovg'alarni olib sovg'alar olib ketasizlar. ketishlaring mumkin. Hammaga